Savol. Ustoz, ortiqcha vaznim bor. Har xil dietalar ham qilib ko'rganman, lekin vaznimda o'zgarish bo'lmaydi. Sababi nimada? Metabolizm, organizmda o'sha vitaminlarni o'zlashishi, jarayonlarni o'zgarishi, hokazo deyilgan demak holatlarni juda ham susayib ketgan. Siz masalan hech narsa yemay qo'ygan taqdiringizda ham ozmaysiz. Uzoq muddat ovqat yemay turolmaysiz. Masalan bir kun hech narsa yemadi yoki ikki kun o'zingiz hech narsa yemadingiz. Baribir ozmaysiz. Hayron bo'lib ketasiz. Nimaga ozmayapman? Yani buni ham orqasida shu insulin rezistent degan kasallik turibdi. O'zbekchada endi buni atamalari yo'q, ruschada, inglizchada set point plato deyiladi. Buni ma'nosi shuki, siz bir ozib kelasizda bitta nuqtada to'xtab qolasiz. Bo'l, bundan keyin nima ish qilsangiz ham ozmaysiz mutlaqo. Aqlingiz yetgan, imkoniyatingiz ko'targan hamma ishni qilib ko'rasiz, lekin mana shu nuqtadan pastga hech ham tusha olmaysiz. Mana shuni tagida o'sha tarozini tushmaydigan qilib ushlab turgan narsa bor. Mana shuni hozir o'sha to'xtab qolishni set point plato deyishadi. Shuni o'sha tarozini nimaga tushirmayapti deganda, shuni ushlab turgan narsa bor. U ushlab turgan narsaning nomini insulin rezistentness deyiladi. Lekin sizda insulin rezistentness bor, shuning uchun o'sha bitta nuqtada qotib to'xtab qoldingiz. Buyog'iga tusha olmayapsiz. Mana shu kasallikni davolang, shundan qutuling, shundan o'zi tushib ketadi.